Siz oson tasavvur qilishingiz uchun, qiynalmasligingiz uchun xonaga olib kirib yig'ib qo'ydik. Modelimiz juda chiroyli bo'lgan 6118 modelimiz. Modelimiz minimalistik, легкий klassik uslubida ishlangan. Trimolarimiz shunaqa chiroyli, bejirim qilib, oynalari ham dumaloq oval shaklida ishlangan, dum dumaloq xonani katta ko'rsatib beradi. Bundan tashqari tandem mexanizmlarda, жемчужный глянцевый laklarda oyoqlari juda ham chiroyli qilib, minimalistik shaklda ishlangan, tagiga пылесос lar bemalol kirib, tozalashga juda qulay. Shkafimizda shunaqa olti eshikli ishlangan, ichlarida tortmalarigacha bor. Ya'ni полка lar tagi qismida встроенный tortmalari. Shkaflarning ichida uzun вешалка lari hammasi joylashtirilgan, juda qulay shaklda. Kravatlarimiz big size, e'tibor berasiz, matrasini o'zi 220 ga 2 bo'lgan, hozir trenddagi o'lcham. Спинка larimiz shunaqa chiroyli qilib серый rangida ishlangan. Тумбочка larimiz ham juda ham chiroyli, ножка larda chesterimizga ham ahamiyat berasiz. Chesterlarimiz shunaqa 5 ta tortmadan iborat bo'lgan, tandem mexanizmli qo'yilgan to'liq komplektatsiyamiz. Shkaflardan tortib tortmalarigacha hammasi доводчик mexanizmlarda. Kravatlarimiz juda ham mustahkam bo'lgan, tagidagi основа karkazlari yog'ochdan, ключ ga, болтка ga qotadi. Mebelimiz ma'qul kelgan bo'lsa, layk bosing hamda kommentariyada 6118 so'zini qoldirsangiz raqamini, biz sizga bahosini keltirib o'tamiz. Arlida mebel hamisha siz uchun.